Buxoro viloyat 2-sektorida e'lon qilingan bandlikni ta'minlashning dolzarb oyligi munosabati bilan grafikka ko'ra joriy yilning 3-dekabr kuni Buxoro shahrida navbatdagi bandlik yarmarkasi o'tkazildi. Yarmarkada budjet tashkilotlarida mavjud bo'sh ish o'rinlaridan tashqari tadbirkorlik subyektlarida mavjud malaka talab etilmaydigan mingga yaqin jami 6420 ta ish o'rinlari ish izlovchilar e'tiboriga yetkazildi. Shuningdek, stipendiya asosida kasb-hunarga o'rgatish, tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan shaxslarga bandlik subsidiyasi asosida issiqxonalar tashkil etish, tikuvchilik mashinkalari yoki 3.2 milliard so'mlik imtiyozli bank krediti ajratilishi orqali tadbirkorlikka jalb etish bo'yicha amaliy ishlar o'tkazildi. Shuningdek, ish izlovchilar va tashrif buyurganlarga ijtimoiy himoyasi uchun arzon narxlardagi 50 ming so'mdan go'sht, 13-25 ming so'mdan baliq kabi oziq-ovqat va go'sht mahsulotlari yarmarkasi ham o'tkazildi. Bundan tashqari, 3-dekabr nogironlarni himoya qilish kuni munosabati bilan 2-sektordagi nogironlarga aravachalar ham taqdim etildi. Bandlik yarmarkasi natijasida 175 nafar, shundan 21 nafar temir kitobdagi, 83 nafar yoshlar va xotin-qizlar kitobidagi shaxslar o'zlariga munosib ishga joylashtirilgan bo'lsa, dehqonchilik qilish istagida bo'lgan 30 ta xonadonga issiqxona hamda tikuvchilik va kashtachilik qilish istagida bo'lgan 50 nafar xotin-qizga tikuvchilik mashinalari sotib olish uchun bandlik subsidiyalari ajratildi. Bu kabi tadbirlar boshqa hududlardagi 2-sektorlarda ham davom ettirilmoqda. Rahmat tomonidan aholi fondini ta'minlashning dolzarb oyligi e'lon qilinadi. Asosan temir daftardagi, shuningdek, yoshlar, xotin-qizlar daftardagi shaxslarni ishga joylashtirish maqsadida bugun Buxoro shahri 2-sektorida bandlik yarmarkasi o'tkazilmoqda. Bandlik yarmarkasida budjet tashkilotlaridan tashqari tadbirkorlar tomonidan malaka talab etilmaydigan mingga yaqin ish o'rinlari bo'yicha tanlovlar e'lon qilinyapti. Yarmarkada, bandlik yarmarkasi shuningdek, kasbga o'qitish, hunarmandchilikka o'qitish, shuningdek, viloyatdagi 12 ta bank tomonidan 5.2 milliardlik imtiyozli kreditlar asosida tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan shaxslarni tadbirkorlikka qiziqtirish ham qiziqtirish orqali bandligi ta'minlashga ham asosiy urg'u berilmoqda. Shuningdek, dehqonchilik qilish istagida bo'lgan 50 ga yaqin fuqarolarga, asosan temir daftardagi fuqarolarga 1 sektorlik issiqxona. Shuningdek, Buxoro shahridagi tikuvchilik qilish istagida bo'lgan shaxslarga 50 ga yaqin tikuvchilik bo'yicha bandlik subsidiya, tikuvchilik mashinkalari uchun bandlik subsidiyalari ajratildi. Bu yarmarkani qulaylik tomoni shundaki, hozirgi aholining kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida oziq-ovqat, arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkasi o'tkazilib, ular bandlikda shu ish izlab kelgan fuqarolar shu yerda o'zida ham oziq-ovqat yarmarkasidan o'zlariga tegishli zarur oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilishlari ham mumkin.